Bismillahirrahmanirrahim. Sohbat ve meclis adabı mevzusundan bugün senemiz 23. Dekabr 2019 yıl. Bahs münazaradaki adablar hakkında okuyotgandik. Ötken derste şundan bir adabını gapirdik, ihlas buluş gerek. Bahske münazaraga kirishayotgan adamda. Yani haqni topish maqsadi bilan kirishlik gerek. İkincisi, niyetlerge kirishmaslik gerek. Birov bilan tortishayotganda. Bu nima degani? Yani niyetlerge kirishmaslik degani g'aybga tosh otish. Hozir aytyapmiz mana shunaqa. Yani sen senga qo'yib bersa, hammani kofir deysan deydi. Qaydan bilasan men niyatimni? Hammani kofir deysanmi? Ha, bilaman men deydi. Qaydan bilasan niyatimni? Ha, senga qo'yib bersa, hozir hammani o'ldirib yuborasan deydi. Ha, bularga qo'yib bersang deydi, hozir hamma narsa harom deydi. Qaydan bilding menga qo'yib bersa hamma narsa harom qilishimni meni? Yani bu ana shunday, ana shuni aytyapti-da, niyatga kirishga nima haqqi bor insonning? Yani biroz niyatiga kirishlikka. Mana bu o'sha bahslashayotgan kishiga tuhmat chaplash bilan bo'ladi deyapti. Va uning kalomini eng yomon ma'noga oladi. Ko'yapsizmi? Mana shu narsani hali foydalar mavzusida yozgandik. Shuni o'qinglar va uni o'sha sharhlangan yoki sharhlanmagan bo'lsa endi sharhlaymiz, shuni eshitish kerak. Ya'ni muxolifni kalomini eng xunuk ma'noga olish pastkashlik bu. Pastkashlik. Ham Ibn Taymiyya rahimahulloh aytganlarda, hamma toifada deganlar. Hamma toifada. Shunaqa gaplar bo'ladiki, uni kalomini xunuk ma'noga bursang bo'ladigan gaplar bo'ladi. Ana shunda ularni muxoliflari kelib, ana shunaqangi xunuk ma'noga ko'ra ularni gaplarini talqin qiladida, ular aytmagan gapni aytib qilib chiqaradi. Ulardan odamlarni nafratlantirish uchun deydilar. Bu o'sha qalbdagi marazdan. Insonni o'sha birovni o'sha go'rga tiqishga harisligidan, uni yiqitmoqchi bo'layotganidan, ichidagi hasaddan bu. Misol tarzida aytamiz qarang. Abu Hanifa rahimahulloh nikohda vali shart emas deganlar. Vali ham nikoh bo'laveradi. Hanafiy mazhabidagi bor fatvo. Endi shuni olib turib, birov aytsa bo'ladimi? Bitta qiz o'g'irlab ketish joiz deb. Hadis Abu Hanifa aytganman. Buni ikki toifa qiladi. Birinchisi o'sha shu ishga o'zi qalbida moyilligi bor, shuni qanaqadir fatvosini izlab yuribdi o'zi. Ana shu uchun yoqib ketadi Abu Hanifaning fatvolari bunga. Ana shu odam qiladi. Bu odamga bu ishi harom. Tuhmat qilgan bo'ladi. Abu Hanifa rahimahulloh unday demagan. Valisiz nikoh bo'ladi desa ham, uni shunchaki fiqhiy hukm tarzida aytgan. Bor o'g'irlab ketaverib bitta qizni ko'chadan demagan. Endi ikkinchisi bo'lsa, Abu Hanifa rahimahullohni mazxara qilish uchun shunaqa deydi. Bular deydi, Hanafiy mazhabining imomi ana shunaqa deydi. Bularga qo'yib bersang, ana shu qizlarni o'g'irlab ketishga ham fatvo chiqarib beradi bular deydi. Ana shu ikkalasi ham zalolat ahli. Yoki yana bitta misol aytaman masalan. Abu Hanifa rahimahulloh iymon amal emas deganlar. Amal iymonga kirmaydi. Endi buni bitta murjiy keladi shunaqa sharhlaydiki, mana la ilaha illalloh deb yuribdimi mu'min, Abu Hanifa rahimahulloh mazhabida shunaqa deydi. Hech narsa qilmasa ham mu'min deydi. Abu Hanifa rahimahulloh lekin undan hech narsa qilma degan narsani roda qilmagan, shunchaki u fiqhiy gap, istiloh shunchaki. Endi o'z navbatida bu murjiyni ziddi xavorij keladi, Abu Hanifa rahimahullohga takfir chiqaradi. Aytadiki, bu Abu Hanifa deydi, amal iymondan emas degan, amal iymondan emas deyish esa kufr deydi. Chunki Qur'onda Alloh taolo amallarni iymondan degan deydi. Aslida esa Abu Hanifa rahimahulloh ham amal iymondan emas deganda amal qilma degan narsani iroda qilmagan, lekin eng xunuk ma'noga oladi. Buni insonni nima undaydi mana shunday qilishga? Shu odamga nisbatan aslida qalbida o'rnashtirib olgan kibri hasadi shunga undaydi. Uni so'zini eng xunuk ma'noga yuyishlikka undaydi. Ichida bir maraz o'rnashib qolgan unga nisbatan. Ana shu endi uni so'zini eng xunuk ma'noga ko'ra yuyishlikka undaydi. Aswa il mahamil degani ana shu. Eng xunuk ko'rinishda olishga undaydi. Hozir mana hayotimda misolni sana osib ko'rib yuribmiz mana. Masalan aytyapmiz, benamoz kofir desangiz, bunga qo'yib bersang hozir deydi. 24 million aholini o'ldirib yuboradi deydi. Qarangda mana. Qaysi joyda bir qaysi ilmda, ilmiy qarang insof bilan. Qaysi bir fiqhda borki, benamoz kofir desa birdan o'ldirish kerak degan narsa. Ha? Shunday demoqchisan-da deydi. Kofir degandan boshqa nima degan gap chiqadi deydi. Axir Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonida ham kofirlar bor edi. Hammasini o'ldirib yuborganlarmi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam? Ana ko'ryapsizmi? Ana shu sizni gapingizni, o'sha sizni odamlarni sizdan nafratlantirish uchun shu o'zi eng yomon deb o'ylagan ehtimolga ko'ra ta'sir qilib beradi. Ana sen deydi boshqa nima nazarda tutyapsan? Shuda deydi. Ha, benamoz kofir degani uni siz benamoz bo'lmasin deb gapirasiz. O'ldirib yuboraman deb gapirmaysiz hech qachon. Hech qachon unaqa ma'noda gapirmaysiz-ku. Yoki mana hozir odamlarga ey bu dinga to'sqinlik qilsa, boshqa qilsa, bo'ysunib o'tiravermanglar, haqqingni, huquqingni talab qil.
dinim amal qilaman de desangiz, ha bularga qo'yib bersang, hozir mana Suriyaga aylantirib yuboradi deydi. Afg'onistonga aylantirib yuboradi. Birdan bir urush qilishni istayapti hozir deydi. Sen g'aybni bilasanmi? Qayerdan odamlar niyatiga kirib chiqding? Nimaga ya'ni diningni o'rgan degan gapni sen birdan inqilobga tahlil qilasan? Ya birdan bu inqilob qilmoqchi deydi. Yoki mana qarang. Mana tuhmatlardan bu ham. Rasululloh sallamning otalari, onalari kofir bo'lgan. Bu hadislarda aytilgan narsa. Buni biz ha deb aytaverishimiz bizga ham yoqmaydi aslida. Lekin odamlarda o'sha shubhani ketkizish uchun aytayapmiz. Endi shuni nima deydi? Bular deydi, vahobiylar Rasulullohni valadizino bo'lgan deb tuhmat qilar bular deydi, nauzubillah. Ey nauzubillah, kim Rasulullohni valadizino debdi desangiz, ota-onalari kofir degandan keyin boshqa nima demoqchisan deydi. Ko'rasizmi? Farosatsizlikni qayerda bor ekan ota-ona kofir desa valadizino bo'lishligi uni farzandi. A kofirlarning nikohi ham nikoh bo'laveradi o'ziga, bir-biriga. Rasululloh vulitu min nikoh deganlar, nikohdan tug'ilganman men, valadizino emasman deganlar. Yo'q, sizni gapingizni ana shunaqa eng yomon tahlilga ko'ra oladi. Yoki aytayapmiz masalan, Rasululloh da'vatlari ta'sirli bo'lgan desangiz, Rasululloh sehrgar dedi, uni Valid ibn Mughira aytgan deyapti. Ko'rasizmi? Manazni qalbdagi sizni gapingizni eng xuyuk ma'noga oladi. Eng yomon ma'noga oladi gapirgan gapingizni. Yoki mana hariga savollardan, javoblardan ko'rinib turibdi. Umumiy tarzda tahlil qilsangiz, ichidan hariga yulib-yulib savol-javobni detallarini emas, umumiy tarzda masalan bir savolga bergan javobni tahlil qilsangiz, ma'no yaqqol fosh bo'ladi siz nimani istayotganingiz. Lekin ichidan yulib-yulib o'sha detallarni tahlil qiladida sizni botin narsani iroda qilayotgan qilib chiqarib beradi. Masalan aytayaptiki, svetofordan to'xtamay bir odamni urib o'ldirib ketishga fatvo berdi deyapti. Qarang, svetoforda to'xtamay qonunni buzib bitta odam urib o'ldirib ketsa bo'lar ekan, keyin gayiga pora berib qo'ysang bo'ladi deb fatvo berdi deyapti. Aslida unaqa degan joyi yo'q, lekin gayiga pora bersang, itga suyak tashlasang degan joyidan olyapti shuni. Pora ham emas aslida u. Endi ko'rasizmi qanaqa ma'noga kelyapti shuni? Aslida umumiy tahlil qilsangiz tushunib turibdi nima deyilmoqchiligi. Ya'ni haq nohaq to'xtataveradi seni u. Hech qachon u haligi faqatgina bitta ikkitasi bo'lmasa vatanparvarlik qilib to'xtataydiganlari qonuniy. Yo'q, qornin to'yg'izish uchun to'xtatadi odatda. U daraxt tagida, terak tagida o'tirib olib, tut tagida o'tirib olib ovqat yeydi. O'tgan qaytgan hammani to'xtatib. Buni hattoki hozirgi kunda o'zlari prezidenti ham aytyaptiku, karamushlar deb gapiryapti. Hamma yerda to'xtatib olib odamlarni pulini yeb yotibdi deb gapiryapti. Mana shu ma'no iroda qilingan, lekin eng yomon ko'rinishga oladi. Bu deydi mana haromga fatvo beryapti. Nima emish? Odamni urib o'ldirib ketdi, keyin pora berib gunohingni oqlab ketdi. Ana shunga fatvo beryapti deydi. Inson o'ziga muxolif odamni u kim bo'lishidan qat'iy nazar. Gapini eng xunuk ma'noga olishligi bu nomardlik, pastkashlik bu. Shuning uchun ham biz ham doim ogohlantiryapmiz. Bugun aytayotgan gapimiz emas bu. Mana shu qizishib ketib gohida mana adminlar, darslar tarqatayotganlar, o'sha saroy mullalarining gaplarini ham u aytmagan narsani aytdi qilib qo'ymang hech qachon. U kim bo'lishidan qat'iy nazar bo'lishni qilmang. Insonni gapini eng xunuk ma'noga ko'ra olish bu nomardlik bu. Hech qaysi toifaga to'g'ri kelmaydi bu narsa. Umuman olganda munozaraning odobi ham emas bu. Va uni so'zini lozimidan tutish deyapti qarang mana. U o'zi lozim tutmagan gapidan. Ya'ni shuning uchun ulamolarda mazhab bor, lazimul mazhab, laysa bi mazhab degan so'z bor. Qoida bu fiqhiy. Insonning gapidan chiqqan lavozimlar uni gapiga lozim emas. Ya'ni nima degani? Masalan yuqorida aytilgandek, benamoz kofir desa, sen o'ldirmoqchisan endi degani chiqmaydi undan. Undan lozim bo'lmaydi shu gap. Lazimul mazhab laysa bi mazhab. Unday dedingmi sen bunday demoqchisan? Hozir odamlar mana shunaqa gapni ko'p tushuntasizda. Unday dedingmi senga qo'yib bersam bunday qilmoqchisan? Bunday dedingmi? Demak bunday deysan. Ana shu yog'ini kovlab olish degani, lazimul mazhab degani. U hech kim bunasiga haqqi yo'q. Bir gapni gapirilganda uni tagidan boshqa narsani kovlab chiqarib olishlik. Chunki bu niyatlarga kirishish deyiladi. Hech kim niyatga kirishga haqqi yo'q. Kim nimani iroda qilayotganligini Alloh biladi, o'zi biladi. Siz uni zohir gapiga qarab hukm qiling. Yoki masalan, sen Allohning yuzini istaganing yo'qsan deb o'yladi ba'zilar. Ixlosing yo'q seni deydi. Qayerdan bilasiz kimning ixlosi bor, kimning ixlosi yo'qligini? To'g'ri, alomatlari bo'lsa aytasiz uni. Alomatlar bo'ladi gohida masalan. Unda kerak bo'lsa o'shani to'g'rilash uchun aytasiz. Lekin niyatga kirishga hech kimning haqqi bo'lmaydi. Mana bu o'sha bahsni muhitini buzadigan narsalardan deyapti. Va uni o'sha bahsni misdoqiyotini, ya'ni rostakamiga bahs ekanligini, uni foydasini yo'qotadi bu. Va ana shu so'kishish, haqoratlashishlikka aylantirib yuboradi bahsni. So'kishib ketadi, keyin nima demoqchisan deydi, unsa ham aytadi, sen o'zing buni iroda qilyapsan deydi. Mana shunday qilib qarabsizki, bahsni ma'nosi yo'qolib ketadi. Va shuning uchun ham kishiga, shu bahslashayotgan kishiga yaxshi gumon qilishlik kerak.
va uni niyatiga kirishmang. Undan buni iroda qilyapsan, bundan buni iroda qilyapsan degan narsaga kirishmang. Va uni kalomini eng go'zal ko'rinishga oling. Modomiki shunga yo'l topsangiz, deyapti mana shunday. Endi shu joyda shuncha nima aytib ketyapmiz. Ko'p aytganmiz bu narsani. Endi ba'zilar shunga kiyib oladida, haligi qip qizil tog'utga ham yoki uni malayiga ham, mana o'zing aytding, yaxshi gumon qil deyuradi. Aytayapmiz bu xuddiki shaytonga ham yaxshi gumon qil, qaydan bilasan shaytonni ham bir yaxshi niyati bordi, bir narsani bilsa qilmas deyishga o'xshaydi bu. Shaytonga yaxshi gumon qilib bo'ladimi qarang? Shayton hech unga yaxshi gumon qilib bo'lmaydi. U yo'l yo'q yaxshi gumonga unga. Hozir xuddi shunday, mana tog'ut bo'lib ketgan odam, tog'utni malayi bo'lib ketgan odam unga yaxshi gumon qilib bo'lmaydi. Yaxshi gumon qildi, chunki voqelik unga yo'l qo'ymaydi yaxshi gumon qilishligingizga. Yo'l yo'q yaxshi gumonga. Mana shuni aytayapti-da shunchidan. Madama iladaliki sabila deyapti mana. Mavajida iladaliki sabila. Mana shunga yo'l topsang. Lekin gohida bir odamga nisbatan bunday qarab turib, undan buni iroda qilayotganda deyishingizga yo'l qolmay qoladi. Shu darajada o'zini o'zi ya'ni zalolatga tiqqandan. Keyingisi yana bir odobsizliklardan al-g'adob. Bahs paytida g'azabi chiqib ketaverish. Mana-ki baqirib yuboraveradi, gapirgan qo'ymaysiz, so'kib yuboraveradi. Hana hozir bir nodon gapirib yuribdi-kan, yaqinda eshitib qoldim mana. Yani, Misrda bahs bo'lgan. Ikkita bir ahli ilm o'rtasida bahs bo'lgan. Bir o'sha Hanafiylikka, Maturidiylikka mutasib odam, hali ham shunaqa bo'lib yuribdi, mutasib bo'lib. Biri endi o'sha bizning ustozlarimiz masalan. Shular o'rtasida bahs munozara bo'lgan. O'sha yerda men bo'lmaganman, lekin o'sha yerda bo'lgan boshqa talabalar aytib bergan. Qarang mana, aslida shu nohaqligini shundan ham bilsangiz bo'ladi. Bizning ustozlarimiz chiqib shu og'irlik bilan, bosiqlik bilan gapirgan, tushuntirgan dalil isbotlar bilan, ya'ni Maturidiylikka raddiyalar bildirgan. Lekin o'sha Hanafiy mazhabidagi ba'zi noto'g'ri fatvolarga raddiyalar bildirgan. Haligi Hanafiylikka mutassib haligi odam turib mushlab urmoqchi bo'lgan. Qarang, sen kimsan? Sen o'zing meni shogirdimsan har sen deb. Urmoqchi bo'lganim. Endi qarang, shu ahlilarimda ish bo'ladi endi mana. Munozara qilayotgan paytda haligi bu ochiq ojizlikdan darakda bu. Dalil bilan mot qilib tashagandan keyin sizni turib, hozir sen kim bo'lsan o'zi jo'jo xolos, o'zing meni shogirdim deyishga o'tib ketish birdaniga. Shogirdi bo'lganimda endi rostdan. Endi mayli shogirdi bo'lgan taqdirda ham endi shunaqa deyishga o'tib ketish yoki urushga o'tish turib uni ushlab kap-katta odam, bolshaqalik, ilmliman degan odam. Bu yarashadimi shu ilmli odamga? Yoki shu munozaraning odobiga to'g'ri keladimi biror joyda ya'ni? Aynan ana shu ojizlikdan darak bu. Hozir mana shuni aytayapti-da, odam bir odam bilan bahs qilganda u o'zini bosish kerak u. U g'azablanish darakki o'zingiz uchun bahs qilyapsiz. Allohni dini uchun bahs qilayotgan bo'lsangiz, yitqizsiz, tamom, nimaga alamiz keladi buncha? Nimaga endi baqir chaqir qilasiz? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytgan, siz endi majburlaysizmi endi odamlarni iymon keltirmasa degan. Siz kimsiz? Majburlaysizmi siz endi? Siz yo'lingizga yurmasa. G'azabingiz chiqib ketib, o'zingizni qo'yarga joy topolmaysiz, tollarni urib taqillatib turib mushlamoqchi bo'lib ketganingiz darakki nafsingiz uchun bahs qilyapsiz. Chidolmay ketyapsiz, kuyib ketyapsiz ya'ni. Bu boshqa narsa emas, hech qanaqa. Mana ko'p odamlar shunaqa. Bir odam bilan bunday yuzlanib bahs qilsa, bu bahs odatda qarasangiz, u raddiyaga qobil bahs bo'ladi. Ya'ni hamma raddiya qilishga haqqi bor. Gapirsa bo'ladigan, raddiya qilsa bo'ladigan narsa. Lekin sohibi muvofiq bo'lmasa, g'azabi kelib ketadi, deyapti. Bu o'sha bahs qilayotgan odamga yaxshi sifat emas. Balki bahs qilayotgan odam nafsini jilovlash kerak. Va odamlarni o'zi to'g'ri deb o'ylagan narsaga unda urmaslik kerak. Ya'ni siz to'g'ri deb bilgan narsa hamma shuni to'g'ri deb bilishiga odamlarni majburlamang. Endi ne musibatki ko'raylik, odamlar hozir mana shu haqda aytayotgan odamlarni shunaqa deb o'ylaydi. Sizlar hamma sizlardagi bo'lish kerak ekanda deydi. Aslida hech ham haqda aytgan odamlar unaqa degani yo'q. Ana u saroy mullalar shunaqa deydi. Buning bitta tasdig'i mana qarang. Biz namozda ominni jahriy aytishlik sunnat deb bilsak ham, aytmanglar shuni qo'yinglar deymiz, to'g'rimi? Fitna qilmanglar deymiz. O'zimiz haq deb bilgan narsaga yuringlar hamma shuni nima qilib bo'lsa ham deganimiz yo'q hech ham. Rofulaydan qilish sunnat desak ham, qo'y endi shuni odamlarga tushunmaydigan narsasini qilma deymiz. Paypoqqa mas totish joiz desak ham, ha xo'p endi qo'y shunday qilma deymiz. Hammani oldida shunaqa qilib uni ko'ziga ko'rsatib shunaqa qilib qilma deymiz. Lekin endi o'zingiz insof bilan ayting. Mana shu o'zimizdagi mutassiblarni qarang. Ular ekin aksini qiladimi shuni? Bir odam namoz o'qisa, yonida odam agar omini jahl aytsa, masjiddan ochiqib tashlangan vaqtlar bo'lgan. Xuddiki kofirdek qarang, hattoki
kofir odamni masjidda ochib tashlashga hech kimning haqqi yo'q. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kofirni olib kelib masjidga bog'lab qo'yganlar, sunnatimni o'saldi mana. Masjiddan olib chiqib tashlamaganlar. Lekin bitta o'zi boshqa mazhab u ham, mazhab u ham. Bemazhab emas, mazhab u ham, Shofiy mazhabi, Hanbali mazhabi. O'shanga amal qilgan odamni xuddiki shaytonga aylantirib masjiddan olib chiqib tashlash. Ana shuni aytsangiz bo'ladi-da, sen o'zingnikini faqat qildirishni istaysan deb. Lekin odamlar hozir tashqarida turib, masalan, haqqa chaqirayotgan odamlarga shu tuhmat qiladi. Sen faqat o'zingni tug'di o'ylagan narsangni qildirishni istaysizlar deydi. Unaqa qilganimiz yo'q hech qachon. Bular lekin shunaqa qilyapti mana. Faqat va faqat unikini qilish kerak. Faqat va faqat Hanafiy mazhabini amal qilish kerak. Faqat va faqat Maturidiylikka amal qilish kerak. Maturidiylikdan chiqqan odamni xuddiki din dushmanidek qaraydi. Mana hozir eshityapmiz. Xitoyda Uyg'urlarga bo'layotgan zulmning sababi salafiylar ekan. Qarang, dushmanni taniy olmay qolganidan-da ko'z ko'r bo'lib qolgan. Kofirni malomat qilish qolib, mu'minni mana malomat qiladi yana. Xitoyda Uyg'urlarga bo'lgan zulmning sababi vahobiylar ekan. Suriyada urush sababi ham vahobiylar ekan. Iroqdagi urush sababi ham vahobiylar. Misrda mana hozir fitna boshlangan, uning ham sababi shu vahobiylar ekan. Liviyada urush bo'layotgan, uning ham sababi vahobiylar. Afg'onistonda urush bo'lgan, uning ham sababi vahobiylar ekan. Bin Laden shundan kelgan Afg'oniston Saudiyadan mana vahobiy Bin Laden ham. O'sha u ham sabab bilan qarang. Qolbuki qarasangiz, hammasiga kofirlar sabab, rus sabab, Xitoy sabab, Suriya hukumati sabab, Misrdagi tog'ut hukumat, Yahud tuquli sabab, ana ular hammasi lekin ko'rmaydi. Musulmon sabab, hammasiga bundan ortiq bir hadagi buni kompasi chaparilib ketgani bo'lmaydi-da. İşten çıkan kompas, o şart kursu gerek olsa gart kursu duradı. Miyas aylanıp qolgan kompaslar bo'ladi-ku mana shunaqa ba'zida. Shaxs ko'rsatsangiz gart kursu duradi, streyka teskari qarab duradi. Mana bu ham shunday fitrati buzilib ketgan, kompasi buzilib ketgan odamlar bular. Maqsad qisqasi inson mana shunaqangi qilib hammani o'zining fikriga yurgizaman deyishi g'azab qilib va nafsi uchun din tutayotganligidan darak bu. Keyingisi yana bir baxt munozaradagi ahmoqliklardan araslashib aloqalarni uzib yuborish. Ya'ni ijtihodiy narsalarga aloqani uzib yuborish. Hozir ham ko'p mana shu narsadan bezormiz. Xo'p, siz mana shunaqangi uslubda dinni qoyim qilishni istayapsiz. Men mana shunaqangi uslubda qoyim qilishni istayapman. Ikkalasi ham bunday dalillarimiz bor. U bir unaqangi zalolat emas. Ya'ni bir kofirlarni uslubida orqali kelayotganimiz yo'q. Lekin endi shu uchun bir-birimizni hajr qilib dinni aloqani uzib yuborishlikka bu majburlamaslik kerak. Ko'p odamlar borki, o'rtada o'sha tortishayotgan odamlar bilan ixtilof paytida aloqani uzaveradi. Holbuki ixtilofiga qarasangiz, vijhatu nazar. Vijhatu nazar degani fikr qarash boshqacha, lekin asoslar bitta. Fikr qarash boshqacha. Ya'ni bunga nimani misol qilsak bo'lar masalan, fikr qarash boshqachaligi. Masalan, men o'ylaymanki, bugungi kunda ummatni oyoqqa turg'izish uchun nima qilish kerak? Men o'ylaymanki, masalan, ummatga dushmanni tanitish kerak. Ularga o'zligini tanitish kerak, alvola va baroni o'rgatish kerak deyman, to'g'rimi? Ana shunda ummat sekin-sekin o'zligini taniydi, dushman kim, do'st kim taniydi-da, ummat birlashadi, do'st bilan dushmanga qarshi. Qarabsizki, ummat oyoqqa turadi deyman. Ha, kimdir shunda aytadiki, yo'q, hozir ummatni deydi, masalan, odob-axloqni o'rgatish kerak ularga deydi. Ana shu vijhatun nazar degani, hammaning maqsadi shu ummatni oyoqqa turg'izish. Lekin kimdir bu uslub bilan turg'izish kerak deyapti? Kimdir bu uslub bilan turg'izish kerak deyapti? Yani kimdir keladi aytadi, hozir bu o'tirib olib gapiraverishlaring befoyda, faqat jihod qilish kerak deydi masalan. Menga yoqmaydi bu gap, faqat jihod qilish bilan ummat oyoqqa turmaydi hech qachon. Aks holda birinchi amr Makkada jihod bo'lardi. Unday bo'lmadi. Birinchi amr jihod bo'lmadi Makkada. Madinaga kelgandan keyin jihod bo'ldi. Demak, faqat jihod qilish kerak hozir degan bilan ummat oyoqqa turib qolmaydi. Men mana shu fikr menga yoqmaydi masalan, faqat jihod bilan ummat oyoqqa turadi degan narsa. Lekin men shunda endi aloqamni zo'ramayman shunaqa degan odam bilan, chunki u kishining ham maqsadi oyoqqa turg'izish ummatni. Boshqa chiroq niyat qilyapti faqat. Bunga men baroat qilmayman hech qachon. Menga ma'qul emas bu fikringiz deyman, o'zim shuni qilaveraman. O'z navbatda u kishi ham xuddi shunaqa qilish kerak. Sizni bunaqangi qilib o'tirishingiz ham menga ma'qul emas, lekin men ham o'zim ishimni qilaveraman, sizga ishim bo'lmaydi deyish kerak. Chunki maqsadimiz bitta. Ummatni oyoqqa turg'izish. Endi fikr qarashlar boshqacha bo'lishligi mumkin. Ana shunaqa paytda aytayaptiki, bir-biriga odam unaqangi qilib aloqa uzib yuborib, hajr qilib ketib bir-birini balo qilib yuborishligi kerak emas. Mana bu do'stlar o'rtasida, birodarlar o'rtasida fitna paydo qiladi. Gohida bu ixtilof chiqaradi do'stlar o'rtasida va mehr-muhabbat ketishligi sabab bo'ladi. Bu
munoqasha bahs odatda qalbga ta'sir qiladi, shuni bilib olaylik. Ya'ni munoqasha qalbga ta'sir qiladi degani qalbni maraz qiladi, shuni bilib olaylik. Kim bir odam bilan tortishayotgan bo'lsa, ana shuni ogoh bo'ling. Munoqasha qalbni maraziga sabab bo'ladi. Hadi tortishaverish. Ya'ni siz alamzada jizzaki zarda qiluvchi bo'lib qolasiz. Ana shunday bo'lib qolmaslikka qodir bo'lsangiz munozara qiling odamlar bilan. Shuning uchun ham munozara qilib yarim soat vaqt o'tkazsangiz, shuni bilingki, keyin o'tirib 10 soat qalbingizni tozalang. Aks holda munozara qalbga hiqd soladi, ya'ni nafrat soladi. Chunki odamlarni oldida siz masalan u bilan talashib tortishib yoxida mod bo'lib qolsangiz, bosh bo'lib qolsangiz, bu izza bo'lish qalbingizga unga nisbatan hasad, kibr urug'ini sochadi. Shuning uchun ham iplolgan odam bu bahs munozarani qilishligi kerak. Shuncha aytayaptiki, muammo tortishimiz emas deyapti. Men hozir odamlar tortishmanglar deyuradi-yu. Tortishish muammo emas, sahobalar ham tortishgan. Dalil isbotlar tiqilib yotdi. Urushishgan hatto ketyapmiz mana. Tortishish muammo emas. Lekin qanaqa qilib tortishni bilmaslik muammo deyapti. Endi mana ustida tortishyapmiz o'zimiz. Keyin nima qilamiz hozir birlashsak? Ixtilof natijasi nima bo'ladi? Ana shu narsani tushunmasdan tortishish muammo. Hech bir tortishmaslik bu yechim degani emas deyapti mana. Bu mumkin emas, hatto tasavvur ham qilib bo'lmaydi. Mana shu narsa hozirgi kunda mana tushunmaydi mana shu salomullari. Hozir sen deydi kelib Hanafi mazhabiga ko'ra amal qilmasang, Shofiy mazhabiga ko'ra amal qilsang ixtilof chiqadi deydi. Ana shuni hozir aytayaptiki, ixtilof chiqarmaslik imkonsiz narsa. Ixtilof chiqadi, iloji yo'q. Shuning uchun ham buni tasdiqi mana ixtilof bo'lib yotibdi. Sen qancha Hanafi mazhabini mutasabbih qilib yopish, Maturidiyga yopish, undan qat'i nazar odamlar baribir eshityapti, ko'ryapti, bilyapti. Oyda etak bilan yopib bo'lmaydi, baribir ixtilof chiqyapti. Kimdir kelyapti-da, o'sha Shofiycha mazhabda namoz o'qiyapti, boshqa qilyapti. Hattoki masalan, ogohlantirsak ham shunday qilyapti. To'g'rimi? Masalan, shu biz Rafulidan qilish, Omini Jahri aytishlikdi, bunday qilmanglar desak ham baribir qilyapti odamlar borib. To'g'rimi? Endi yechim nima? Sen ham aytyapsan, "Ey, unday qilma" deyapsan. Men ham aytyapman, "Unday qilma" deyapman. Shunga qaramay qilyapti bu odam. Yechim nima endi? Yechim uni qilma deyish bilan bitmas ekan. Yechim odamlar o'rgatish. Tushuntirib ber odamlarga, "Mana bu ham bor, bu ham bor" deb. Ixtilof vajhini tushuntirib ber. Ana shundaygina bu muammo yechiladi. Mana shuni aytyapti. Bu hech ixtilof qilmaslik mumkin emas deyapti. Tasavvur ham bo'lmaydi bu narsani. Va faqat xilofni biz ko'tarmasligimiz kerak deyapti. Ya'ni haliga uni siz sen valo baro baroga aralashtirib yubormang u xilofni. Birdan Hanafi bo'lsa valo qiladi hozir, Hanafi bo'lmasa baro qiladi. Birinchi savoli navzubillah, musulmonmisiz deb savol berishdi, unga Hanafimisiz yo'qmi o'zingiz deb savol beradi. Maturidiymisiz yo'qmi o'zingiz deb savol beradi. Birinchi savoli. Ana shu tas'idul xilof degani. Xilof doirasini kengaytirib yuborish. Xo'p, nima bo'libdi Shofiy bo'lsam hozir? Shu bilan birdan menga bunday tsarlasizmi? Ana shu xilof doirasini kengaytirib yuborish deyiladi. Va xilofni o'stirmaslik kerak. Va qanaqa qilib ixtilof qilishni bilishimiz kerak. Va qanaqa qilib ittifoq qilishni bilishimiz kerak deyapti. Sahobalar radhiyallohu anhum shunday edi. Ular ittifoq vaqtida ham, ixtilof vaqtida ham odamlarning eng yaxshisi edi. Ittifoq vaqtida mana Rasululloh zamonida ko'rdik. Qanday ham go'zal ittifoq deydi sahobalar. Ixtilof vaqtida ham ko'rdik mana urushdi. Ali radhiyallohu anhu, Muoviya radhiyallohu anhu. Lekin birorta qarayman, birorta oyat oyat demaydi, ya'ni birorta bir rivoyat asar top bera olasizmi Ali radhiyallohu anhu Muoviya radhiyallohu anhu yomonlab yurganini? Top bera olmaysiz. Birorta bir qissa top bera olasizmi Muoviya radhiyallohu anhu Ali radhiyallohu anhu yomonlab yurganini? Bu Vahobiy bu Xavorij bu deb yurganini topa olasizmi masalan? Aslida Ali radhiyallohu anhu aytsalar bo'lardi Muoviya radhiyallohu anhu Xavorij bu deb. Bog'iy bu deb, lekin topib bera olmaysiz. Xavorij bu Muoviya, Bog'iy bu Muoviya degan joyini topib bera olmaysiz. Ali radhiyallohu anhu chunki al-hil va al-aqd u kishiga bay'at berganda xalifa edi haqiqiy. Arsun al-jamoa olimlari Muoviya radhiyallohu anhu askaridagilarni u kishini qilgan ishlarini nima bo'lganda ham o'zlarini bo'lmasa ham bug'ot deb atagan. Bog'iylar deb atagan. Lekin biron joyda topa olmaysiz Ali radhiyallohu anhu kelib Bog'iy bu Xavorijlar bular deb yurgan joyini. Hattoki Rasululloh sizdan bashorat bergan haqiqiy Ziz Sudayya haligi bilagida bunday o'simtasi bor haqiqiy Xavorij Rasululloh aytganlar ana shu Xavorij bular urushasizlar sizlar hali deganlar. O'shani ham Ali radhiyallohu anhu topganlar Xavorijlarga urushganlarida. O'lib yotgan bo'lgan.
Lekin endi o'tirsa ham, tursa ham bu xavorijlar Rasululloh bashorat bergan ushlar dedilar, qarakan mana men haq ekanman, ko'rdingmi? Unaqa qilib yurmaganlar hech qachon. Balki ihvonuna bag'ov alayna degan o'sha xavorijlar haqida. Rasululloh masalan bashorat bergan ularni xavorijligini. Ha, birodarlarimiz bizga bog'liq qilib qo'ydi deganlar. Hozir endi xavorij bo'lsa hali ana shu xavorijga odamlar xuddiki bularga butga sig'inib o'lib ketgan odamdek qaraydi. Ey, nima bo'lar ekan endi ahvol ularda deydi. To'g'rimi? Xuddiki haligi butga sig'inib o'lib ketgan odamga aytsangiz bo'ladi-da, endi nima bo'lar ekan, ey, buni ahvoli deb. Ana shunaqa gapiradi. Ali radhiyallohu anhu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bashorat bergan xavorijga urushib bunaqa demagan. Ey, nima bo'lar ekan endi deydi. Ixvonlar bag'o olaylar degan, qochganini quvlama degan. Molini g'animat qilma degan. Endi hol orqasidan quvib yuradi, xavorij ushlab berish kerak bular dedi. Qochganini quvlama degan. Musulmon ushlasa ham uni hattoki. Yaralanib yotganini o'ldirma degan. Yo'q, hozir qochib yashirib yurganini orqasidan quvlab yuradi. Ya'ni musulmonga ushlab bersa ham mayli, kofirga ushlab berish uchun. Hali xavorij bo'lsa o'zi hali. U joyi ham bor. Ana shuni aytibdi-da sahobalarni qarang. Ittifoq vaqtida qanday yaxshi odam edilar, ixtilof vaqtida ham qanday yaxshi odam bo'lganlar mana. Hech u bir-birini ko'ziga cho'p tiqib, sen xavorijsan, men xalifaman deb uni qilib yurmagan hech qachon. Va o'talarda ko'p masalalarda xilof voqi bo'lgan, lekin qalblari bir-biriga mehr muhabbatli edi. Ulfat edilar. Va ergashilmaydigan zarur masala edilar. Fitna vaqtida ham, urush vaqtida ham ularni siyratiga ergashsangiz alishmaysiz shuning uchun ham. Shuncha o'rtalarda urush, janjal, fitna voqi bo'lsa ham, lekin adolat, taqvo tarozisi o'rtalarida qoyim edi. Hisob qilgan bir-biriga, adolat qilgan. Bir-birini kofir demaganmi? Urushsa ham mana qarang. Yoki yuqorida aytgandek, uni haligi niyatiga aralashib, sen hozir xalifalikni istayapsan deb hech qachon Ali radhiyallohu anhu, Muoviya radhiyallohu anhu shunaqa tuhmat bilan tuhmat qilmaganlar. Seni maqsading dunyo. Sen fitna chiqaryapsan demagan hech qachon. Qalbiga kirishmagan. Balki bir-biridan ilm olgan hattoki deyapti. Bilmagan narsasini o'rgatgan va bir-biriga uzr istagan. Ya'ni bilmagandir, eshitmagandir deb, ya'ni. Va bir-biriga hattoki maqtov aytgan, maqtagan. Va bir-biriga rahmat tilab duo qilgan deyapti. Alloh xolam, mana shu yerda to'xtaymiz. Keyingi mavzu hali bu o'sha suhbat va bahs odobi davom etar ekan. Bahslashganda birovlar bilan tuyg'u tomoniga e'tibor qaratish mavzusi inshaalloh kelasi darsda shundan davom ettiramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Suhbat va majlis odoblari darsidan bugun sanamiz 24 dekabr 2019 yil. Bahs munozara odobi haqida dars o'tayotgandik. O'tgan darsda ixlos bo'lish kerakligini o'rgandik. Inson munozaraga kirish, bahsga kirishdan avval keyin o'zining muxolifini so'zini yomon ma'noga ko'ra olmaslik kerak. Xunuk ma'noga ko'ra tushunmasdan xushtuzon bo'lish kerak. Keyin jahl chiqib ketavermasligi kerak. Keyin bir fikrda boshqacha bo'lgani uchun birov-birovidan yuz ko'rmas bo'lib uzilib ketaverishlik ham bu ham mu'minning ishi emas. Shu haqida gapirdik. Bugungi mavzu tuyg'u tomonlariga e'tibor qaratish yoki shuni g'aflatda qoldirish. Mana bu ham albatta munozaraga ta'sir qiladi. Tuyg'u tomoniga degani bir odam bilan munozara qilsak, shuni bilaylikki, uni his tuyg'usiga his tuyg'usini qarshi qo'zg'ab qo'ymasdan munozara qiling, iloji boricha. Aks holda his tuyg'usini o'ziga qarshi qilib qo'ysangiz, odamni ichidagi bu his tuyg'ular insonni boshqaradigan narsa, u sizga nisbatan adolatsizlik qilib gapirsa kirmaydi oxiri. Shuning uchun ham o'zingizga uni bir yaqindek qilib tutib, o'zingizga uni bir dushmandek qilib emas, ana shunaqa uslubda gapirilishi kerak. Aytyaptiki, tuyg'uni katta roli bor bahs munozarada. Ko'p hali bahs qilayotgan odamlar mana shu narsadan g'aflatda qoladi. Masalan, siz bir odamni tortishyapsiz, savol qo'ying. Sansirab gaplashib tortishmang. Nimani ichmoqchisiz siz bu bilan sansirashib gaplashib? Yoki shunga o'xshagan haqorat uslublarida gaplashib. Bu tuyg'usiga uni aksincha siz qo'zg'aysiz, nafratini, uni his tuyg'usini o'zingizga qarshi. Agar mehr muhabbat bilan shunaqa qilib qilsangiz da'vatni, o'sha yuqorida undagi narsasini egallaysiz, his tuyg'ularini. Shuning uchun ham mana shunaqa paytda o'z navbatida tashqarida qarab turgan odamlar, "Ey, bunga til yog'lamalik qilib yotibdi" deb o'ylamasligi kerak-da. Til yog'lamalik qilmaydi unga. Shunchaki uni o'sha qani haqqi qaytib qolar. Shu jihatdan yumshoq gapirib, bir muomala qilib gaplashadi.
Bunun hiç kanda yaman joyu yok. Kayıtmasa ki ahirada aşırı sokuyup sokuyup gitin. Hiç nasıl kımaydı? Bana buraya tasdığı Musa Aleyhisselam kısalardan uttuk. Başında bağırıp yakışık yapırdılar. Ne maliysen, hakkı irgesin, tazelensin günahlarından. Ben seni bir çırağı yürge başlasam Rabbin'e. Değil mi? Yani dostane de kılıp yapırdılar. Dostmazlar aslı Firavun'a. Lakin şuna kadar sokuyup yapırdılar. Ahir gün kör kıma gendeki Firavun, ben seni izin ağıp koyandı uyleyemem dediler. Seni kellen işlemeydi dediler. Kör yapsın mı? Çünkü şuna başlığı yapıp kurin. Bırakız şirin gel. Stüğü bilen. Qaytib qolsa yaxshi, qaytmasa u so'kishni oxirida ham so'kaverasiz. Odam emas ekansan, ketavering oxirida keyin. Shuncha yaxshi gapni tushunmading, odam emas ekansan deb oxirida aytavering, tushunmagandan keyin. Gohida odamlar ichida munozara, munoqasha boshlanadi, qarasang o'zi adovat ruhi o'sha ikki tomonni biriga hukmron bo'lib turgan bo'ladi deb. Endi nafratlariga sochilib ketayotgan bo'ladi og'zidan. Nimani ichmoqchisiz bunaqangi munozara bilan? Ana shu paytda naraga tomon bir yaxshilikchi daf qilsa janjal to'polonni. Adovat muhabbatga aylanib ketadi. Nafrat bu ulfatga aylanib ketadi. Va shuning uchun o'sha tortishayotgan odam sohibini kasb qilishga o'rganish kerak. Nima degani bu? Ya'ni odamlarni egallashni o'rganing. Odamlarni egallashni o'rganing, atrofingizdagi odamlarni. Qanday egallaysiz? His tuyg'u bilan egallaysiz. Urib tepib baqir chaqir bilan egallab bo'lmaydi atrofdagilarni. His tuyg'u bilan ularni egallaysiz. Har qachon uni o'sha bir munosabat bo'lib qolsa, o'zingizga qaratib olishingizga ana shunga harakat qiling. Buni qanaqa qilib qo'yishingiz mumkin? Masalan qarang. Siz bilan bitta odamning o'rtasida adovat bor. Qachon bo'lsa bir-birlaringizga pishing qilib yurasizlar, masalan. Ana shu paytda siz agar shu adovatni bartaraf qilib, shu odamni sizga nisbatan qilayotgan yomonliklarini to'xtatmoqchi bo'lsangiz, 100% to'xtatilmagan taqdirda ham ozroq xovurni tushirmoqchi bo'lsangiz, shu odamga gohida nohaqlik bo'layotganligini uchratasiz. Dushmani sizda ham u, yoki dushmaningiz bo'lmasa ham raqibingiz. Lekin nohaqlik bo'lyapti unga nisbatan. Ana shunda sizga fursat berildi, uni unumli foydalaning. Siz nima qiling shunda? Chiqingda ayting, ey odamlar, mana odam aslida menga ham yoqmaydi. Menga ham shu aslida bir dushman bu, yoki bo'lmasam raqibim. Lekin mana shu ishlaring hozir to'g'ri bo'lmayapti. Adolatsizlik qilyapsizlar unga nisbatan deng. Qarabsizki, ana o'sha raqibingizni egallaysiz ana shunda. U sizga do'st bo'lmagan taqdirda ham inson bo'lsa sizga do'st bo'lib ketadi ana shunda. Ey yaxshi odam ekansan, men senga hali dushmanlik qilib yuribman, sen chiqib nohaqlikda meni tarafimni olding. Menga nohaq bir zulm qilinayotganda deydi. Agar inson bo'lsa sizga do'stga aylanib ketadi. Inson bo'lmagan taqdirda ham sizga nisbatan hovur tushadi. Ya'ni odam iloji yo'q tushadi hovur. Buni iloji yo'q. Buning eng katta tasdig'i Firavun Musa Aleyhisselam'ını öldüremen türgen payette yakşı kapırganlıklar için havru düşken. Koyuyla öldüreyim deyip kaldı doğru mırınsırın kılıp. Lekin bari öldürmek hukuk koydu. Görüyorsun mu? Firavun dek tuğyonga ketken adam bu seyem demek biraz yakşı kap bilen dostke elentir olmayan takdir isem havrunu çürez. Çünkü bugün günde anşakayın uğruşup cancar kılıp yürgen adamlar manşuna fırsatlardan faydalanış gerek. Unga nisbatan bir nohaqlik bo'layotganda birdan chiqing. Bu fursat sizga. O'sha o'rtangizni isloq qilib olishga. Uni hali o'rtada gapirib tarafini oling. Sizga garchi uni ba'zi ishlari yoqmasa ham. Qarabsizki uni egallaysiz. Uni xovrini tushirasiz. Sizga nisbatan o'pkasi bosiladi. Avvalgidek jig'ib yura bo'lmaydi. Ana shu deyapti mana. Har bir munosabatda inson o'ziga qulay fursatdan foydalanib qolish kerak. Va yaxshilik qilsa unga maqtab qo'yish masalan deyapti mana. Va agar u to'g'ri topsa unga taslim bo'lish. Masalan, to'g'ri gapni aytganda, to'g'ri aytman shu deb taslim bo'lib qo'yish. Sizga yoqmasa ham o'sha odamni shaxs aslida. Va unga to'g'rilikka qaytarish, xato qilib qo'ysa bir yumshoqlik bilan. Va uni o'sha hozir bo'lib turgan paytda ham, yo'qligida ham uni fazilatlarini gapirish masalan. Hech qaysi odam fazilatdan xoli bo'lmaydi, shuni bilaylik biz. Noinsoblik odamni fazlini tamomlamaslik. U dushmanni ham fazli tan olinadi agar insonda insof bo'lsa. Shuni bilaylik. Dushmanni fazlini ham tan olish kerak agar insofsiz bo'lsa. Mana shuning uchun ham raqibingizni ham fazlini tan olib qo'ying. Hozir bo'lib turganda ham, yo'q bo'lganda ham odamlarga ayting uni. Mana shu xislati yaxshida shuni nomardi deng. Xuddi kirasizdan sadoqaki va huwa kazzob deganlardek. Ha o'zi kazzobku, lekin yolg'onchi, senga rost aytibdi deganlar shaytonni. Ko'ryapsizmi qarang? Ana shunaqa bo'lish kerak-da. Dushmaningizni ham masalan bir mart ishini ko'rsangiz, ha, nomardku o'zi, lekin mana shu yerda martlik qildi deng. O'zi bir nomard odamku, lekin mana shu yerda to'g'ri aytibdi deng.
uni o'ziga ham ayting kerak bo'lsa, atrofdan keyin, orqasidan keyin boshqa odamlarga ham ayting. Ana shunda siz unga ham, odamlarga ham his berasizki, siz bu yerda nafsingiz uchun bilan urush to'pon qilayotganingiz yo'q. Nafsingizga yoqmasa ham, mana uni fazlini itirof etyapsiz. Siz bu yerda ehtimol din uchun yoki boshqa bir shunaqangi valo baro masalasida yoki shunga o'xshagan bir aqidaviy e'tiqodiy narsada u bilan to'polon qilyapsiz. Ana shu hisni berasiz. Va gohida hadiya bering deyapti mana. Ziyorat qiling agar unda nafrat his qilsangiz. O'rtangizda bir adovat, nafrat bo'lib qolsa, ziyoratiga boring, bir hadiya bering. Yumshaydi. O'rtangiz ancha sizga do'st bo'lmagan taqdirda ham shuni bo'ladi, yumshaydi. Odamlar o'ylaydiki, qildigan bo'lmadi deydi. Bunday demang. Siz nimani istagansiz bo'lishini. Siz o'ylagansizki, shunday qilsam, hali siz bilan birdaniga opoq-chopoq bo'lib ketadi o'ylagansiz-da. U har doim bo'lish shart emas, yumshaydi deyapmiz. O'rtada hali jizzaklik yumshaydi. Urush janjal to'polon ozroq bosiladi, kamayadi. Bu ishlar oson emas, to'g'ri deyapman. Inson nafsiga yoqmaydi bunaqangi ishni qilish oson emas. Va bu hammadan ham qo'ldan kelmaydi. Lekin bu o'sha tavfiqqa muhtoj. Allohdan tavfiq so'rang shunaqa bo'lishligiga. O'zingizni shug'ullantiring, sabr qiling va shijoatlantiring shunaqa narsalarga. Shuning uchun Alloh taolo oyatda aytgan mana, hali yaxshi yo'l bilan daf qil, qarabsanki dushmaning shunday bir lahza senga do'stga aylanib qoladi degan. Ana shundan keyin Alloh aytadiki, "Va ma yulaqaha illa allazina sabaru. Va ma yulaqaha illa zu hadin azim." Bu narsaga sabr qilganlargina unga tavfiq beriladi. Va katta nasiba egalarigagina bu beriladi deydi. To'g'rimi? Hammaning qo'lidan kelmaydi, lekin qo'lingizdan kelsa katta nasiba egasi bo'lasiz. Va sabr qilganlar safiga kirgan bo'lasiz. Men sizga inshaalloh atrofingizda mana ko'p dushmanlaringiz do'stga aylanadi. Yoki masalan dushmanlaringizni ham jizzakligi pasayadi. Masalan hozir buni har birimiz o'zimiz hayotda kuzatsak bo'ladi. Chiqib mana ikkita odamga o'xshatib qarang, bir xil da'vat qiladi. Manhaji bir xil, uslubi bir xil. Lekin birida agar ana shunaqangi uslub bo'lsa, ya'ni dushmaniga birog'iz unga yaxshi gapirib qo'yib, uni hali zardasini pasaytirish. Ko'rasizki, dushmani bu ikkalasini dushman tutsa ham, lekin bittasi ana shunaqangi uslub bo'lsa, uni kamroq dushmanlik qiladi. Tushunarlimi? Ikkalasini ham ana shu yomon ko'rsa ham, u hali unga nisbatan adolatliroq bo'lgan, unga nisbatan insofliroq bo'lgan dushmaniga kamroq zarda qiladi. Xuddi shu manhajda boshqa bir dushmani bor yana. Unga ko'proq zarba qiladi. Nimaga desak, chunki unga nisbatan adolatsiz bo'ladi u. Ana shu uchun jig'i biron chiqib, uni hech yaxshiligini e'tirof etmaydi. Yomonlar gapiradi qachon bo'lsa. Mana bu narsa hayotda demak inson uchratsa bo'ladi. Keyingi yana bir odobsizlik, bahs munozarada insofsizlik. Ya'ni bu ham yuqoridagi mavzuga bog'liq aslida. Bir odamni raqibingizni tortishganda ozroq insof qilish kerak. Ya'ni uni gaplarini to'g'ri tushunib, uni aytmagan narsasini aytdi demasligingiz kerak. Insof qilish kerak. Bu ham insofsizlik bir qabih hislat. Sohibini pastkashlikka qarab olib ketadi. Zulmga olib boradi, kibrga olib boradi, o'zini ko'rsatish va ihtisof degani birovni yerga urish, haqoratlash, zulm ya'ni shunaqa narsalarga olib keladi. Va aloqalar uzilishligi, sila rahmlar uzilishligiga olib keladi. Insofsizlik kishini o'zini ehtiromini tushiradi odamlar oldida. Bu odamlarni ko'zidan, qalbidan tushasiz. Ya'ni insofsizlik bilan. Va kishini ilmi ziyoda bo'lishligini to'sadi insofsizlik. Mana bu ham bitta kerakli gap. Bir odamga nisbatan insofsiz bo'lsangiz, shuni bilingki, endi undan ilm ola olmaysiz. Mana shuning uchun aytamiz bugungi kunda. Ikki toifa bor shunaqa. Biri takfirchilar, ikkinchisi saroy mulla murjiylar. Ulamolarga nisbatan insofsiz. Takfirchilar mana Ibn Usaymin edi, haligi kim Said Qutb edi, mo'ylovi bor, soqoli yo'q. Sharoviy edi, soqoli bor, soqoli yo'q, do'ppisi qizil do'ppisi bor, boshda azhari chunki u deb hammaga shunaqa insofsizlik qiladi-da. Qarasiz, ana shulardagi ilmdan mahrum keyin. Men doim aytaman, o'sha talab ilmlarga va hammaga aytaman. Ash'ari bo'lsa ham, o'sha sufi bo'lsa ham, Shayx Sharoviy rahimahulloh. Tafsirda tafsirni ya'ni raqoiq uslubidagi tafsirida u kishiga teng keladigan odamni bu hozir atrofda uchratmaganman. Ya'ni raqoiq degani tarbiyaviy tafsir. Ilmiy tafsir emas, to'g'ri. Sharof rahmatulloh tafsiri, tarbiyaviy tafsir. Ana bu narsada u kishiga teng keladigani yo'q. Lekin insofsizlar ko'rasizki, Sharoviy sufi deydi, rostdan sufi bo'lgan. Ash'ari deydi, rostdan ash'ari bo'lgan. Qarabsizki, ana shunga insofsizlik qilib ilmidan mahrum bo'ladi. Olmaydi ilm o'sha odamdan, yuraveradi.
İbn Kesir'de oku o şey yeterdi dedi. Bir kere zeytip siz. Hiç cöyde ayetilmeyken bir hadis yok ki minden ki İbn Kesir çıkardı. O şey İbn Kesir tafsirden başkası tafsirmez. Hemme tafsirde o şey etken buladı. Digin cöyü yok. Minlegen tafsirlerden bitti tafsir İbn Kesir. Bağırış o digenemez. Yok ki sadiki yapış olar az bazılar. Ha, cüde sayaz sadi rahmetullah tafsiri ya. Çünkü ki manolar tercihmez. Kalas o. Sadiki tafsirleri. O katta tafsirmez. Terbiye, küçük terbiye bir olmaydı insan ki. Yok ki bana ihvan bu gendi. Seyyid Kutup'ta tafsirini, tafsiri zilal. İnanbat ki olmaydı bazıları. Bazıları ki dedi ki burada sarımlılar o takfirçi bu gendi o değil. Seyyid Kutup değildi. Abi bu ilahı bu seyyem, takfirçi bu gendi bu seyyem, ihvan bu gendi bu seyyem. Senin okur kitabını. Akide'de yani valo ve baro meselesini alıştı. O aslı takfirçi yenmez o Seyyid Kutup. Lekin o'shani tafsirga tengkiladigan narsa yo'q, dushmanni tanitishda. Tafsir zidolga tengkiladigan narsa yo'q. Insofsizlik odam mana shunga undaydi. Mahrum, aytayapmiz mana shu ikki toifa bor. Biri mana shu xavorij takfirchilar hammani kofir deb, uni kitobini o'qimay ilmdan mahrum bo'lib yuradi. Ikkinchisi mana murjiylar. Bu vahobiy deydida, hammasi ilmdan mahrum bo'lib yuradi. Mablag'u ilmi buti bilan qarzoviy. Mablag'u ilmi degani o'sha ilmi yetgan joyi bularni. Buti va qarzoviy. Ey kuzini açken dünyada Buti bilen Qarzaviyden min çandan küçülü alimler var. O Buti'lerin, Qarzaviyden onun tufuğunu kap gitardı. Dedi sen, ey sen ne deyorsan, kellen işleydi mi? Çünmeydi. Çünkü Vahabi tamganı kuyuyorganda başka şeyhler işitmeydi. Kalepsi kim buradan mahrum. Kuyasın insafsızlık adam ne kap gitardı. Hazır indi bu alege sarayımla bilen havaricilerde çide bugün buysa, avamlarda çide kutuşlarsa bak. Onun hızbi deydi. Mana onu takfirçi deydi, mana onu salafi deydi, qarabsizki o'zimnikidan qo'ymasin deydi, shu eski haligi klassik uslubda gapda da'vatchisini tovaladi, eshitib yuraveradi, zo'r bo'lyapti deydi. Ey, mana yerda sen konfet ichib yuribsan, xurosqand. Qarasang, mana yerda asallar bor. Sen hali xurosqandni asal deb yuribsan, siz tushunmaydi. Mahrum insobsizlik uchun. Uni xavorij, buni salafi, buni hizbiy deydi, eshitmaydi chiqasi. İnsafsızlık odan mana shu narsaga olib keladi, ilmdan mahrum bo'lishlikka. Shuning uchun men aytibmanki, mana shu gap kerakli gap. Tahulu bayna rajul va bayna an yazada ilman va fadlan. İnsafsızlık insonni ilmi fazilati ziyoda bo'lishligini to'sadi. Va ilmdan uni bebahra qoldiradi deyapti. Va uni ma'rifati nurini o'chiradi. Xuddi shuningdek unga katta fasodga uni girdor qiladi. İnsafsızlık. Agar muxolifis bahs qilayotgan siz bilan bahs qilayotgan odam sizga insof qilmasa ham sizga haqni hali unga hali chapga qilib rad qilayotgan bo'lsa ham yoki sizni fazlingizni inkor qilayotgan bo'lsa ham yoki sizdagi haqni ko'rib turib ko'rmaslikka olayotgan bo'lsa ham siz unga endi bu narsada teng bo'lmang hech qachon. Ya'ni siz ham shunday qilmang. Bunday qilmang hech qachon. Sizni haqqingizni u tan olmayotgan bo'lsa, fazlingizni tan olmayotgan bo'lsa, sizdagi haqni ko'rmaslikka olayotgan bo'lsa, haligi nodonlik qilib siz ham endi shunday qilaman demang. Bir savol mullasi bor. Shu odamga rahim keladi. To'g'risini aytsam, aslida shunday bir haligi haqlik deb o'ylamasam ham shunaqa qilinishlikka, lekin o'tirib shu bilan bir gaplashim keladi. Ey odam, to'xtagin, mana yerda o'tirgin. Nimaga o'zingni buncha qiynaysan deb. Ya'ni ish fikri raddiya berish bo'lib qolgan. Bir gapni yozib yaqinda o'qib qolma, aytyapman. Raqibingga o'zini uslubi bilan kurash deyapti. Shu narsani shunga bir tushuntirmoqchiman. Bu endi nima degani qarang. İş fikri kuraş bu kagendi yani. Rakibinge onu üslubu bilen kuraş deyapti. Şimdi ayet yapsan kalemana. Sen ayet yapsan ki biz senge rakibimiz mesela. Ve yok meyli hiç nesamız. Biz yolumuz batıl. Şimdi bu degen yine ne çıkardı ağzım? Batıl bilen kuraş degeni çıkardı mı? Batıl bilen batıl ki kuraş edinmedi mi? Ahir batıl bozek, batıl ki hak bilen kuraş edinmedi ki. Bu ne degeni yendi? Rakibinge uzun üslubu bilen kuraş degeni. Botilga botil uslubida kurashilmaydi-ku. Men senga tuhmat qilsam endi hozir masalan yani. Bu degani endi sen menga tuhmat qilishing kerak degani. Axir Rasululloh aytmadilarmi? La taxun man xonak. Senga xiyonat qilgan odamga sen xiyonat qilma deganlar. Aytaylik, hamma senga xiyonat qilyapti, xoin ekan. Endi sen ham raqibingga o'zining uslubi bilan kurashib, sen ham unga xiyonat qilishing kerak bo'lami? Mana shuni aytilmayapti-da hozir. U seni farzingni ta olmayapti ekan hech kim. Endi sen ham hammani shunaqa qilib yerga urishing kerak bo'ladimi farzandni topmasdan? Sen agar adolatli bo'lsang,
İnsan mana shu narsani tushunish kerak. Qayda bor bunaqangi mantiqsizlik? Bu insonning ish fikri urushish bo'lib qolgandan darak. Uni ish fikri ana shu g'olib mag'lub bo'lib qolgandan darak. Hujum qilish, g'olib bo'lish, ana shu kayf safoga berilish. Mana shunaqa narsa. İş fikri shunaqa bo'lib qolgandan darak bu insonni. Odam aslida bunaqangi manhajni o'ziga qo'yib olishligi xatarlik bu. Ya'ni raqibinga nima qilsa sen ham shu uslubda ko'rasan. Endi uyinga o'g'ri tushsa, sen ham bor uni uyiga o'g'irlab ketsan bu o'g'rini uyiga. Yoki namoz bilan bitta odam kelib seni xotining bilan zino qilsa, sen ham bor uni xotin bilan zino qilasan, o'zing uslub bilan kurash deb. Bu mantiq qayerda bor ya'ni? Mana shunchidan aytilyaptiki, mana u seni fazlingni, ilmingni ta'omisi ham, sen ham unga bu narsada sherik bo'lma. Va uni insofi kamligi seni ham unga nisbatan qaysarlik qilib, insofsizlik qilishingga undamasin deyapti mana. Uni haqqini rad qilma va uni fazlini inkor qilma va sen tortishayotgan odamingdan ana shu nafratlik xulq kasali senga yuqishidan ogoh bo'l. Mana shu gap juda ham kerak gap. O'tgan darsda ham shu narsani aytgandim. Ya'ni birov bilan tortishar ekansiz juda qattiq ogoh bo'lingki bu kasallik sizga yuqmasin undagi kasallik. Ana shu uchun ulamolar tortishdan qaytargan ko'p. Sabab inson agar o'zini bilmasa haddini u raqibini kasali unga yuqib qoladi. Bugun ijtimoiy tarmoqda mana shunaqa odamlar bor, buni bilamiz bir ikkitasini. Bir ikkitalar bilan saroymullaydi tortishaveradi. Bilaman-da bir ikkitalar bir ikki yildan beri tortishadi. Qarasangiz yuqib qolgan o'shanaqa kasalligi unga. O'zi ham birov tinch qo'ymaydi. Hammani chiqib gapiradi. Saroymullalarni gapiraman deydi-da, keyin hammani gapiradi o'zi ham. Ana shu kasallik yuqib qoladi odamga, bundan ogoh bo'lish kerak odam. Mana shu uchun ham aytyapmiz-ku, bahs qilgan odam, munozara qilgan odam o'zini tutib olgan, aqidasini o'zi o'rganib olgan, o'zini mana odob axloqini, nafsoniyatini jilolab olgan virusni o'ziga qarshi kelayotgan shunaqangi kasallik, mana shunaqangi odamlardan kelayotgan virusni o'zini himoya qila oladigan odam bo'lish kerak. Aks holda siz o'zingiz salomlagan ham qolasiz billa. O'sha kasallik sizga yuqib qoladi. Sen nafsinga kirib qoladi deyapman. Va tiling keyin g'ayratga kela boshlaydi deyapti. Haligi tuhmat qilsa, sen ham tuhmat qilasan, haligi badnom qilmoqchi, sen ham badnom qilmoqchi bo'lsang, hokazo. Sen o'zingcha o'sha raqibing bilan bu jang qilyapman deb o'ylaysan deyapti, uni o'zining quroli bilan. Kalla, bekor aytsan, senga kasallik yuqqan. Ko'rasizmi mana qarang. Sen o'zingcha raqibingni quroli bilan o'ziga qarshi uni urushayapman deb o'ylaysan, holbuki senga kasallik yuqqan deyapti. Ha kishi bu fazilat bilan, adolat bilan qurollanishidan boshqa dushmaniga qarshi kurashib bo'lmaydi deyapti. Ya'ni u so'ksa so'kib, insofsizlik qilsa insofsizlik qilib, adolatsizlik qilsa adolatsizlik qilib kurashilmaydi. Insof bilan kurashishdan ko'ra yaxshi qurol yo'q. Adolat bilan kurashishdan yaxshi qurol yo'q raqibga. Insof fazilatidek fazilat yo'q. Bu seni nafsing xotirjamligiga darak. Qizarib, buzarib ketaversang, bu insonning haligi nafsiy shunchaki nafrati chiqayotganligidan darakda bu din uchun emas. Va insonning ufuq doirasi, ya'ni bir ongi kengligidan darak va oqibatni uzoqda ko'ra olishligidan darak bo'ladi. Ya'ni insof bilan, adolat bilan tortishing deyapti. Garchi u senga insofsizlik qilsa ham. Agar endi insof o'zi umuman olganda mana lozim narsa bo'lsa deyapti. Tengdoshlar bilan yanada go'zal bo'l, yanada lozim narsa. Shunchidan bilib olaylik, ulamolarda bir gap bor. Al-muasara hirman deyishadi. Zamondoshlik mahrumlik. Zamondoshlar odatda bir-birini ko'rolmaydi. Buni tan oling. Olimlar hatto bunaqa bo'lgan. Siz bugungi kunda haligi havoi nafsdan hali o'zi qutula olmagan talib ilmlar, ularni qo'ying. Katta-katta olimlar bu narsadan xol bo'lmagan. Asrdoshmi bir-biriga bir-birini tan olmaydi. Olimlar, diniy olimlar. Mana shu uchun ham tengdoshlar bir-biriga insof qilishligi batariqa lozim narsa. Muosara hirman degani shu, tengdoshlik, mahrumlik bir-biriga ko'ra olmaydi, kibr qiladi, tan olgisi kelmaydi bir-birini. Ha, shuning uchun ham kishi aytayaptilarki, o'zidan katta odamni hurmat qilish oson. Insof qilishi unga nisbatan, chunki o'zidan kattada u. Uni muhit voqelik o'zi hurmatsizlik qilishligiga yo'l qo'ymaydi. Lekin qiyini nima? O'zidan kichkina odamga insof qilish va unga nisbatan adolatli bo'lish. Ana shu qiyin narsa. Ko'p odamlar mana shunda ilakdan o'tib ketib qoladi. Ya'ni turib bera olmaydi demoqchiman. O'zidan kichkina odamga nisbatan yoki gohida kerak bo'lsa,
o'zidan bir ilmsizroq odamga nisbatan insof qilish, mana bu uncha-muncha odam qo'lidan kelmaydi. Chunki aytayaptiki, kattalik o'zi u to'sadi sizni unaqangi insofsizlik qilishingizdan, boshqasi qilishingizdan. Insofdan eng katta to'saydigan narsa hasad. Inson kimga hasad qiladi? O'lib ketgan odamga hasad qilmaydi, o'lib ketgan u, tirikka hasad qiladi. Shuning uchun aytayapmiz-ku, o'lib ketgan zotlarda ha, Alloh rahmat qilsin, zo'r ular bunday do'rish u oson narsa. Hozirgi gap shunday deb ko'ringchi, qo'lingizdan keladi. Ey Alloh baraka bersin ishiga ana shuni ham. Qara qancha ish qilyapti deng-chi, qo'lingizdan kelmaydi. Uncha-muncha odam qo'lidan kelmaydi. O'lib ketgandan keyin hamma qo'lidan keladi, o'lib ketdi u. Ana insof ana shunda ko'rinadi deb mana. Insonni tengdoshlariga hasadi u oldingilarga yoki o'zidan yosh kattalarga hasadidan ko'proq bo'ladi deyapti. Inson tengdoshlariga insof qilishi ham oson gohida. Va bu o'zidan kichkinasiga insof qilishligi qiyin deyapti. Tengdoshlarga ham insof qilaveradi. O'zidan kichiroqqa, o'zidan keyin chiqqan odam masalan, ana unga insof qilish ko'pchilik qo'lidan kelmaydi. Chunki uni fikrida uni bir fazilati bor bo'lib qolsa, o'zidan kichkina kishiga bugu yoki uni nomi ulug'lanib ketadi-da, meni nomim past bo'lib qoladi degandek hisni beradi unga. Ya'ni o'zidan kichkina odam ko'tarilib ketaversa, o'zidan keyin chiqqan odam yuksalib ketaversa, unga shunaqa his keladi deyapti. Yoki u men pastda qolib ketyapman, mendan keyin chiqqan narsa mendan o'tib ketyapti deb. Mana shunchada mana asarda keladi. Umar ibn Said onasidan rivoyat qiladi. Onalari aytgan ekanlar. Ibn Umar radhiyallohu anhu Makka kelgan ekan. Odamlar Ibn Umardan savollar so'ray boshlagan. Ey sahobiy keldi, sahobiy keldi deb. Endi Ibn Umar keldi-da, olim sahobalardan. Shunda insofni mana adolatni qaring. Ibn Umar radhiyallohu anhu aytgan ekanlar. Atajma'una li ya ahli Makka al-masail wa fiikum ibnu Abi Rabah, ya'ni ato. Ey ahli Makka, sizlar menga masalalaringni jamlab ko'tarib kelyapsizlarmi? Holbuki ichlaringda Ato ibn Abi Rabah bor deganlar. Ato kim? Ibn Umar kim? Ato tobiin, shogird Ibn Umardi. Hop, Ibn Umar kim? Sahobiy. Aslida so'ralinishga haqligimi Ibn Umar? Ana shunaqangi bahonalarni qilsa bo'lardi. Ha, endi men sahobiyman da, men gapirishim kerak. Kim qo'yibdi hozir shogirdiga gapirishlikni? Yoki tobiinga gapirishlikni desa bo'lardi, lekin insofni ko'ryapsizmi? Ha, ichlaringda ey Makka ahli, Ato ibn Abi Rabohdek olim bor. O'shani qo'yib nimaga mendan so'rayapsizlar kelib degan. Ko'ryapsizmi qanaqangi insof, adolat bilan dinni ko'targan bo'ladi. Hozir ahvolni qarang endi. Shu darajada uyalmasdan hozir aytishyaptiki, masalan qarang. Men o'qiganimda bular gashokda o'tirgan deyapti. Xo'p, shunday bo'lsin ham deylik, mayli. Va sendan afzal emasam deylik, o'sha gashokda o'tirganlar. Lekin endi senga yarashadimi shunday deyish? Ochiq bu o'sha kibrdan boshqa narsa nima edi bu, ya'ni boshqa narsa bo'lmasdan. Ya'ni u aslida sen haqiqatdan o'sha boshqalar gashokda o'tirganini o'qigan bo'lsang, mana Ibn Umardek o'zingni tutishing kerak. U sendan afzal bo'lmagan taqdirda ham, sen afzal bo'lgan taqdiringda ham. Sen uchun bu, boshqa uchun emas, o'zingni bir insofing odamlarga ko'rinadi. Aks holda qarichol bo'lib modadan qolib ketasan, miringlab tarix axlatxonasiga ketasan. Chunki otangning mulki emas bu din. Hech kimning mulki emas. Kim shuni qilsa ham xuddi shunday. O'yindan chiqib qolasan, jirillab qolaverasan, nimaga men o'yindan chiqib ketyapman deb, u sezmaysan o'yindan chiqib ketayotganingni sababi, chunki sen nomardsan, insofsizsan. Bu din hech kimning mulki emas, u boshqa o'yindan chiqaraman degan o'zi chiqib ketib qoladi. Ana Umar odamlar sahobiy bo'lmasam deydi. Ato ibn Abi Rabah tobiin u. Ana shunga qaramay insofini qarang bilmardi. Haqqini yerga urgan yo'q. Tobiin gapirishga haqqi bor, men tursam ham deydi mana. Inson shuning uchun ham uyg'oq bo'lish kerak. Qaysarlik da'vatchisi qalbida kuchli bo'lgan odamlarda shu hollaridan. Ya'ni shunaqangi odamlardan bo'lib qolmang demoqchi. Qaysarligi bor odamlardan. Va insof hududida to'xtang. Va o'sha tuyg'ularni jilovlang. Qaysarligingiz, kibringiz, dushmaningizga, raqibingizga nisbatan bo'lsa ham, mana shularni jilovlang. Xuddi shunday kishi o'zining yaqinini, bir do'stini insof qilishi qiyin emas deyapdi. Yaqini do'stida u. Balki qarindosh mas bo'lgan odami, do'sti mas bo'lgan odamni, notanish bir odamiga insof qilish qiyinroq. Yoki o'sha uni adovatini undan uzoqlashtirish qiyinroq deyapti mana. Insof shuning uchun ham inson bu nafsini doim kurashishga, o'sha tarbiyalashligiga muhtoj bo'ladi. Gohida kerak bo'lsa dushmaningiz to'g'ri fikr bildiradi. Yoki to'g'ri bir munozara qiladi. Ana shunda siz uni tan olishingiz kerak. Mana shunda siz nafsingizga insof odobini eslatishingiz kerak.
va qaysarlik va unaqangi ortidan kelib chiqayotgan kibrni ortidan kelib chiqayotgan gunoh fasodlarni nafsingizga eslatishingiz kerak deyapti buni. Xo'p, bu mavzu davom etadi inshaalloh kelasi darsda shu joydan davom ettiramiz. Alloh a'lam.